Assalomu alaykum do'stlar, siz bilan Suhrob. Bugungi videomiz vokzal bozori bo'ladi. Maza qilib tomosha qilinglar. Bilmayman, 5 minut bo'ladimi, 10 minut bo'ladimi? Juda ham qiziq bo'ladi. Poyaxli. Xo'p do'stlar, boshladik. Ya, YouTube blog. Ha, odamlar so'radi. Shunaqa qiziq narsalar bo'ladi lekin. Vokzal boriga, bozorga kirish. Amak. Kamera ko'tarib yursalaringiz, hammasiga yomon qarayman. Shu narsa tayyor bo'linglar, bloger bo'laman desalaringiz. Yo, YouTube. Samarkand Today. Mana, ikkinchi odam so'radi. Ana. Ava, xidini ko'rsalaringiz, chustut qilsalaringiz, xidini maza qilasizlar ekan. Ko'katlar. Shorts videolari ham qo'yaman do'stlar. Shortslar ham bo'ladi. Bu yerda esa uje go'sht. Go'sht. Здравствуйте. Для YouTube канала. Да. Такой много людей, да? Да. Свинины мало стало. Какая гарантия? Специи, достаточно специи. Yo, bozorda bo'lgan narsalar bu yerdan ham bor. Assalomu alaykum. Yo, bozor sal kichikroq do'stlar, shuning uchun video menimcha 10 daqiqaga cho'zilmasa kerak. Ha, mana bu narsalar ham videoli. Ham qiziq-ku. Salat. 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 Assalomu alaykum. Ha do'stlar. Bu yo'l orqa tomoni, bu yo'l korzinka. Bu joy pustoy nimagadir. Bay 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 qareylar. Assalomu alaykum. Здравствуйте. Ha, non tomonga ham o'tish kerak. Hozir bu yerdan o'tib nonga o'tamiz. Nonga ham o'tamiz hozir mana. Ha, do'stlar, nonlar.
Assalomu alaykum ayting. Mana. Ha, Samarkand Today. Samarkand Today. Ha, nechta podpishchik bo'ldi o'zi? Nechta odam so'radi? Nechta odam kerak sizlarga, bolalar? Ha, bitta narsa, qiziq narsani ko'rib qoldim, shuni ko'rsataman. Shun bilan video tugaydi. Supurgilar nima deyapti, lekin nima deyapti supurgilar? Xo'p do'stlar, video mana shu yergacha ko'rgan bo'lsangiz, kattadan katta rahmat. Like, kommentariy do'stlarga jo'natib qo'yish esingizdan chiqmasin. Davayte.